alloh subhanauva taolo aytadilar ey iymon keltirganlar deydi ya ayuhallazina ey iymon keltirganlar shu jumla borasida abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuning bir so'zlari bor ekan abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu aytadilarki olloh taolo bir oyatini ya ayuhallazina amanu ey iymon keltirganlar deb boshladimi shu joyda deydi olloh yoki juda ham muhim bo'lgan bir narsaga buyuryapti yoki ya olloh juda ham muhim bo'lgan bir narsadan qaytaryapti deydi shuning uchun mo'min musulmonlar shu joyida diqqat qilsinlar yaxshilab tinglab tursinlar nima demoqchi alloh taolo chunki alloh taolo sizu bizga to'g'ridan to'g'ri xitob qilyapti nima deyapti ya amanu ya, ey iymon keltirganlar alloh taolo aytadiki albatta deydi may deydi ya'ni mast qiluvchi ichimliklar va qimor va but sanamlar va fol ochadigan cho'plar shaytonning amallaridan bo'lgan bir amaldir bir ifloslikdir deydi alloh taolo aytyaptida shaytonni ishidan bo'lgan bir ifloslikdir undan chetlaninglar deydi alloh qimorni eng birinchi navbatda sanayotgan mayni sanadi ya'ni mast qiluvchi ichimliklar har qanday mast qiluvchi ichimliklar bormi alloh taolo bundan qaytargan sizbizni yaqiniga ham bormasligini aytgan umuman shunaqa do'stlar bo'lsa o'sha do'stlardan voz ham kechiladi kimni shunaqa bir o'sha bir olloh harom qilgan narsalarni ichadigan do'stlari bormi voz keching shundan gunoh bo'lmaydi savob bo'ladi shu ishingiz sizga siz bilan o'ttiz yil birga yashab qo'ygan bo'lsa ham qalin do'st bo'lgan bo'lsa ham undan voz keching chunki qiyomat kuni abadiy hayotda oyog'ingizdan tortib siz jahannamga olib kirib ketishligi mumkin shu do'stingiz voz keching alloh taolo uning o'rniga sizga eng go'zal do'stlarni sizni xudoni tanitadigan sizni jannatga yetaklab ketadigan do'stlarni beradi voz keching unday do'stlardan